tarbiyachi ko'rik tanlovining yangi O'zbekistonda yangi avlod bolalarini ma'naviy kamolotga yetaklovchi eng yaxshi tarbiyachi yo'nalishida ishtirok etdim. Tuman va viloyat bosqichida faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritib, respublika bosqichini qo'lga kiritdim. Xudo xolasa respublikada ham Surxondaryo ta'limini ko'klarga ko'tarib, yuzimni yorug' yuzlar qaytmoqchiman. Tanlovni o'tkazishdan maqsad maktabgacha ta'lim tashkilotlarida o'rta maxsus tarbiyachilarni oliy ma'lumotli qilish. Buning uchun biz o'rta maxsus tarbiyachilar yurtboshimizga, prezidentimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz.